Akalar, video davomida 3 ta xonajinimiz bor. Manisi Zottorga, manisi o'zimiz Jaydarga, manisi gibridga. Obunachilarimga qo'yib beraman, o'zlari topib berishaveradi. Qana variantligi, qana Zottorligi, cho'niki. Akalar, hamda ikkita novoz. Bittasi shoxli varianti, bittasi to'qol varianti akalar. Video davomida ikkita video qo'yganman akalar. Assalomu alaykum, eski bozor obunachilari bormi akalar? 3 ta xonajinimiz kelib qoldi akalar. Mana nima deyapti akalar? Qashqalar qora jaydaridan akalar, ola jaydaridan hamda ikkita novoz turidan, bittasi to'qol varianti, bittasi shoxli variant. Nima deyapti akalar? Mana unisi mol qilib olgandan keyin aytasizlar akalar. Nima deyapti akalar? Layklarni bosaveramiz, tas. Bularni ham akalar mol qilib olasizlar akalar. Nima deyapti akalar? Mol qilib olsalaring duo qilasizlar, duo qilib sog'inchasizlar. Keyingi yilga qochirib olsalaring yana ham yaxshi. Hozir qochishga tayyor turibdi. Keyingi yilga qochirsalaring o'zlaringga foyda akalar. Hali bo'ladi, bo'yi o'sadi. Galishdan ham o'tib ketadi akalar. Bo'ylarga e'tibor bermaymiz akalar. Hamda bunisi o'sib ketadi. Bitta bunaqa layklarni bosib obuna bo'laveramiz akalar. Obuna bo'linglar endi eski bozorga. Ha akalar, ikkita video chiqadi hozir. Birin-ketin layklarni bosib obuna bo'lsalaring tas sotamiz akalar. Mana nima deyapti akalar? Mol qilib oladigan akalar, mana hamma joyi qora. Mana shu ikkita tuyog'i oppoq ekan. Qoranglar, yelinigacha qora. Bo'yvasini ham o'ylab qo'yinglar akalar. Biru 10ga hisoblayverasizlar akalar. Hamma o'zimiz eski bozordamiz, pullarni arzon qilib tushib beramiz akalar. Nima deyapti akalar? Layk bosib obuna bo'lib qo'yamiz. Dastavkasi vodiydan masalan uylaringga 5 kilatni olib borib beriladi. O'zbekiston bo'ylab kelishiladi akalar. Mana akalar, 3 ta nomer qo'yaman akalar. Aloqaga chiqaverasizlar akalar. Bu novvosi ham ko'chatini ko'ringlar-da akalar. Hali bu ikkalasi bitta joyda. Ikkalasi bitta joyga kelishiladi akalar. Xohlaslaring bitta olinglar. Farqi yo'q. 5-4 ming ag'i-bag'i. Bir qopinga foyda qilsa sotilinadi akalar, ushlab turilmaydi. 500 ming ag'i-yu bag'i bo'ladi akalar. Aloqaga chiqaverasizlar, 3 ta nomer ekranda turaveradi akalar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Hammaga rahmat.